Hammaga salom. Kanalimga xush kelibsizlar. Bugun men anchadan beri qidirayotgan narsamni va nihoyat topdim. Va xursandchiligimni sizlar bilan bo'lishmoqchiman. Mana bu Kohinur qalamlari. Men bu akvarelli qalamlarni anchadan beri qidirayotdim. Hattoki Rossiyskiy saytlarga ham zakaz qilib ko'rdim. Lekin hozir karantin sababli zakazlarni 1 oy yo 2 oylarda jo'natamiz deyishdi. Men buncha vaqt kutolmas edim. O'shaning uchun yaxshilab qidirdim va nihoyat o'zimizda topdim. Hozir biz buni sizlar bilan birgalikda raspakovka qilamiz. Bizdan uzoqlashmang, ham bo'lmasam ketdik. Mana endi paketchikimizni ochamiz. Kohinur. Mana men olgan narsalar. Mana oq qalamlar. Eskizlarning ustidan svetli joylarini, blik tushgan joylarini mana mana shunda belgilab chiqsa bo'ladi. Mana bu rezinka. Bu ham rezinka. Mana qalam sifatida qilib ishlangan. Buni o'zini spetsialni tachilkasi bor, shunda tachit qilib ishlatiladi. Buni menga sovg'a sifatida berishdi, sharikovi ruchkasi, Kohinur. Ana endi ana akvarelli qalamlar 72 rangligini oldim. Endi buni raspakovka qilamiz. Так, mana bu tak ko'rayotgan bo'lsangiz, mana bitta tachilka. Yana mana bu yoqda ham yana bitta tachilka bor ekan. Mana. Mana kisticha 3-chi nomeriga Kohinur. Mana qalamlar. Bitta. Mana ikkinchisi. Mana uchinchisi. Mana e'tibor berayotgan bo'lsangiz, har bitta idishida o'zini kesichkasi bor. Birinchisida 3-chi nomer, bunisida 8-chi nomer. Va bunisida ochamiz. 9-chi nomer ekan. Mana 72 rangligidan oldim. Tayam chiroyli. Ushbu как bu akvarelli qalamlar, bu qalamda bo'yab i suvda kesichkani namachich qilib bo'yasanglar, как akvarel bo'ladi. Buni akvarelni qilib ishlatsa ham bo'ladi, o'zini просто как цветной карандаш qilib ishlatsa ham bo'ladi. Mana Mana ko'rasizlarmi? Har bitta rangi attenkalari bilan bor. Qalamlarim sizlarga yoqdimi? Va bu qalamlar yordamida qanaqa eskizlar chizib ko'rsatib berishni xohlaysizlar? Buni albatta izohlarda yozib qoldirishingiz mumkin. Men hammaning izohlarini o'qib chiqib Xudo xohlasa keyingi videolarimda eskizlar chizib ko'rsatib beraman. Yana keyingi videolarimizda ko'rishguncha, xayr.